kitobingda olloh iymon keltirganlarni yonini oladi degansan agar ollohga yordam bersangiz olloh sizlarga yordam beradi va qadamlaringizni sobit qiladi degansan va mo'minlarga nusrat berish yordam berish bizni zimmamizdagi haqdir deb aytgansan ey eng yaxshi nusrat beruvchi zot payg'ambarlaringga nabiylaringga nusrat berganing kabi xos valiy zotlaringga muqarramlarga nusrat berganing kabi bizga menga nusrat bergin man qanday qilib noumid bo'laman mahrum bo'laman seni yaxshiligingdanki sen menga o'ta e'tiborli mehribon bo'lsang chunki alloh taolo aytadiki olloh iymon keltirganlarning do'stidir valiysidir olloh solihlarni valiy tutadi deydi beyparvardigor o'zingni rioyating rioyang bilan o'zingni inoyating bilan ya'ni bizlarni qurshagin va bizlarni o'zingdan yordam oladigan o'zingga tayanadiganlardan qilgin